Xabaringlar bor, 5-10 minutlik video roliklarimizda e'tibor bersanglar bir xil muzika ketyapti, ya'ni odamni diliga yoqadigan. Nima deysizlar, постоянный video roligimizda boshdan oxirigacha shu muzikalar ketsin yoki har xil qilaylikmi? Fikringlar menga juda ham muhim, chunki videoni ko'ruvchi insonlar bu sizlar. Sizlarning fikringlar menga muhim. Yozib ketinglar va undan tashqari kimda kim professional montaj qo'ldan kelsa kompyuterida 10 daqiqa, 15 daqiqalik videolarni professional tarzda montaj qilib bera olsa, bu Ashnolik 3 yuzerlarga aloqa chiqinglar. Sizlar bilan birgalikda kontrakt tuzib ishlaymiz. Men va'dam ustidan chiqyapman. Ya'ni har 2 kunda bir UZB nomer PPga 16 ming har xil yuzinglarni solyapman. Sizlarni поддержка nglar uchun mana hamma pulimni solib cho'ntagimga tiqayotganim yo'q. Hammasiga mana shuncha mana necha million PP olamiz. Mana 14 million PP. Bundan 3 millionini xalq tashladi desak ham 11,5 million PP hozir данный момент sotib oldik, RP oldik va farovlarni ko'tardik va mana hozir yana sizlar bilan inshaalloh birgalikda Ultimate'ni ham ko'taramiz. Buning uchun o'rtoqlar, sizlar UC kerak bo'lsa mana bu narxlardan olishinglar mumkin. UC dan tashqari hamma narsa PUBG ning ichida любой narsa bo'lsa biza olib beramiz. Shaxsan Goash Nurik o'zi olib beradi. Va undan tashqari open budget mana ko'ryapsizlar, bitta ovoz 28 ming, 30 mingdan bo'lyapti. Но, xudo xohlasa aloqa chiqsanglar, adminlarim shaxsan olib olishadi. Bemalol 100 talik javob SMS xabarnoma kelgandan keyin ovozlaringlarni bersanglar va biza undan qolayotgan foydaga akkauntga donat qilib dunyoni hayratda qoldiramiz. Xullas o'rtoqlar, ko'p gapirib o'tirmayman. PPLdan bosinglar o'rtoqlar. Sizlar hammanglar kommentariyada yozdinglar, aka siz donatni bosayring, donat puliga, PPni puliga donatni bosing, biza PP bosamiz dedinglar, lekin amalda yo'q. Mana kecha video qo'ygandim, даже 1 million ham videodagi PP kelmadi o'rtoqlar, 1 million ham. Shuncha xalqdan. Shuning uchun hozir kirib 5 to'rga PP bo'lsa ayamaymiz. Biza ko'p gapirib o'tirmasdan video rolikni boshlaymiz o'rtoqlar. Akkauntimizga mana bu Ultimate olishimiz kerak. 21 ming UC bor. UZB nomer PP o'rtoqlar. Xudo xohlasa bundan buyog'iga donat boshlandi. Maksimalli поддержка da bo'lib turinglar. Maksimalli. Xo'sh, birinchi 10 UC ga hech nima bergani yo'q. Birinchi 10 talik пропуск bilan yo'q. Kelinglar, bunga eng qizig'i bunga vektor ham qo'yib bo'lmaydi o'rtoqlar. Vektor ham qo'yib bo'lmaydi. Без пропуск. Voy, yomon qorin og'rir ekan. O'zini cho'ntagidan bila UC solsa bermasa. Billat. O'zit akanikini bangillatib ochardi, unaqa aytishmasdi-da. Mana bu bermayapti. E, onadan deymisan? Nechta уже 4 marta ochdim. 540 2000 UC ketdi, hali bitta самоцветка olmadim. Yo'qman, yo'q. Nima bu? Ye, bu самоцветка berarmikin? Beradi, пропуск bilan 3 ta, bitta, bitta 3 tali, короче, bitta 10 tali qilib ochaylik-da. Qaytaramiz, bitta 100 ga bosamiz. Bu yoqdan o ikkita materiallarni olamiz. Ko'rib qoldim. Mana bu bermasligini qaranglar. UZB nomeridan PPni olmadigi nima bo'ldi? Yo'qman, billat. Уже garantgacha olib bordi bitta kristalni. Garantgacha olib keldi. 5100 ga bilet hozir ikkita kristal olamiz. Yaxshi. Shuni berib tursangchi bilet. O, sumkani ham mana chiqazib oldik. Yaxshi, kolleksiyaga qancha qo'shar ekan? 17 qo'shdi. 15 berar ekan xolos sumkaga. Ko'proq qo'shishing kerak edi. Вот mana endi bizani eshityapti bu park. Bizani endi eshityapti. Ultimate ham hozir berib yubora qolsa yaxshi bo'lardi. Bir, ikki, uch. Endi bitta o'ntalik o'rtoqlar. O, yaxshi, mana taktika ish beryapti. Yana bitta пропуск. Hozir birda. Bizning akkauntimizda o'rtoqlar 14100 UC qolibdi. 2 3. Endi bitta o'ntalik. Ye, bu taktikani neyam deyapti bu. Yaxshi. Shu lekin kechagi videoroligimda ham aytdim o'rtoqlar. Nimaga bunda ikkita 10 bitta 10 talik, ikkita ikkita anaqa monetalar bermayapti? Lekin ikkita 10 talikda mana bunaqa ikkita ikkita beryapti. Yaxshi, bu bergani yaxshi. Ultimate olishimiz kerak biza ko'proq. Ultimate agar berib olsa borib ishoninglar, yomon bo'ladi, ishoninglar bolalar. Mana shunaqa qilib PPlardan bosib turinglar jigarlarim. Bitta-bitta mana ularni ham 10 yuzga aylantirib qo'yinglar. Yaxshi. Buni ham 10 yuzga aylantirib qo'yaylik. 600 yuz emas, 10 yuz. Bo'ldi, anaqa kartochka berdi ikkita. Yo'q. Идем дальше. Davom ettiramiz. Без пропуск. Uchta пропуск bilan bitta, ikkita, uchta. Endi bu yoqdan bitta. O'ntalik. Taktikanga ham dedi. Shon? O, ana nihoyat 50 kali PP berdi, lekin biza buni ishlata olmaymiz. Shuni 100 ga обмен qilsa bo'lmasmikin? Akkauntim ichida ancha PPlar bor. La ultimate bermayapti, lekin o'rtoqlar ishoninglar. Bervordi. Xudo xohlasa ultimate berdi. Bergani yo'q. Lekin biza ultimate'ni olsak bo'ladi. Olsak bo'ladi. Вот, pichoq, bitta material yaxshi. Но, oxirigacha aylantirib ko'ramiz, chunki undan ortiga anaqani ham biza mana buni ochib qo'yishimiz kerak, yonidagisini olib qo'yishimiz kerak. Pastida baribir boriladi-da bitta. Pastida ikkita bo'ladi. Yoki nima deysizlar? Xo'p, bu yoqda nechta ekan? Bu yoqda bitta. 6taga 12, 12, 13, 14. 14 ta. Bu yoqda 3 ta, 14 ta bizga yana moneta kerak ekan. Bitta пропуск bilan 1 2 endi bitta o'ntalik. Xudo xohlasa. O, yaxshi. Bizga 12 ta kerakmidi? Yo'q, 14 ta kerak edi. Kelinglar, bittalab ochaylik-da. Qani, пропуск bilan. Qani? O, bitta material. Bittalikda везунчик ko'proq bo'ladi deyishgandi o'rtoqlar. Везунчик roq bo'ladi deyishgandi. Befoyda ekan. Manimcha yetdi. Bitta ochaylik-da. Manimcha yetkazdik. Hamma ultimate'ini olib qo'yamiz hozir, Xudo xohlasa. Uzaba номер 1 PPga. Вот, mana qaranglar. Olindi bu ultimate'ni ham. Buni ham qaranglar. Uzaba номер 1 PP, ikkita ultimate o'rtoqlar. Вот, men donatni boshladim. Bu yog'iga sizlar ham full поддержка kerak jigarlarim. Full. Bitta endi beravera qol. Bittani bermasligini qaranglar o'rtoqlar. O'zi shuncha yusimiz ko't qiladi bu. Bitta berguncha. Voy. Bitta hop berish qiyin, man qaranglar bola. Oxir garantigacha ishlattirdi bu haromni. Garantigacha olib bordi ya. Блядь, крыса. Nihoyat. Hammasini mana jigarlarim ko'zinglarni oldida oldik. Mana buni qaranglar. 5 level akkauntga yarashdi shuni. Bu yoqda qanaqa turibdi? Kapitan set yaxshimi yoki mana bu yangi ultimate qo'yib qo'yaylikmi? Yangi ultimate qo'yib qo'yaylik-da, odamlarga shov-shuv bo'ladi. Qani? Вот, вот это да. Lekin bu ja unaqa такой kiyim emas ekan, ну bo'laveradi. Lekin bizada o'zi 2800 yusimiz bor. 2800 yusiga Mythic Forge ochaylikmi? Bizga Mythic ham kerak edi. 500 TL Mythicga harakat qilyapmiz. Bu yoqda nima bor? Kel, hammasini hozir 10 yusiga aylantirib chiqamiz. O'tgan safar 10 yusiga bitta narsa oldik. Anchadan beri 10 yusiga narsa olayotganimiz yo'q edi. Qani? O'tgan safar bunga mifik tushib ko'rdi 10 UC'ga. Bunga tushmadi bu safar. Kompanyonlar. No, bu yog'i qolmadi. Bu yoqda brigadka. Brigadkalarimiz. Brigadkani oyog'i yo'q ekanmi, bildinglarmi? E'tibor berdinglarmi? Oyog'ini ko'ra olmadim men. И kapitan setdi. Umumiy yo'q ham 3 kun qolibdi o'rtoqlar. Esicho, kelinglar mayli faraonni ochamiz. Faraon bizlarga chunki X-Suite'da monetalar ko'proq keladi. X-Suite'da monetalari. Ha, bu UZB nomer 1 PPga nimadir bo'pti o'rtoqlar. Вообще omatiga itiyveribdi. Ishoninglar, chiqayotgan narsasini qaranglar ahvolini. O, AVM 3x material. O, yaxshi. Bitta 12 400 ta. Nice. Endi bitta bu yoqdan Mythic Forge ochib qo'ysak, o'rtoqlar juda ham barakali UC bo'ldi mana. Juda ham barakali. Mana shu oy o'zida UZB nomer PP 32 mingdan oshiq UC ishlataveramiz o'rtoqlar. Sizlarning поддержкanglar bilan. Xo'p, Mythic Forge qani? Ketdi bitta. O, bizga mana buni постоянныйga berdi. Yaxshi. Buni ham olib qo'yamiz. Buni ham olib qo'yamiz. Bizga 158 UC ekan. Ketdi. Propusк bilan bu yog'ini ochib tashlaymiz o'rtoqlar. Tez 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 tez. Oxiridan nimadir tushib qolishi mumkin-da. Yo'q, yaxshi. Tezroq. Shup shup bitib chiqsa-ku, tezroq to'yib tugaydi. Pulimiz ham qolmabdi. Xullas, o'rtoqlar, akkauntga mana ko'ryapsizlar, donatlarni tindirmasdan bosib yotibmiz, jigarlar, tindirmasdan. Xo'p, o'shaning uchun kimda qancha mana bunaqa PP'lar bo'lsa, bolalar, sizlar bosinglar, man donatni bosing, sizlar PP'ni bosinglar, biza dunyoga ko'rsatib qo'yaylik. Chunki dunyoga ko'rsatishimiz uchun biza mana bu yerda biza birinchi o'rindan to 4-o'ringacha turishimiz kerak. Hozirda biza 26damiz. Hammanglar mana shu videoni ko'rayotganlar, kirib PP'lardan bossanglar, mana bu qilayotgan ishlarimizni, mehnatlarimizni dunyoga ko'rsatamiz. Chunki o'ylab ko'ringlar, qanday 5 levelga donatlar boshlandi. Kolleksiya levelini ko'taramiz bundan buyog'iga. Faqatgina mana shunaqa oddiy PP'lar bilan поддержкаlar bo'lib tursanglar bo'ldi jigarlar. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Na bir nimadir reklama qilayotganim yo'q, na bir boshqa qilayotganim yo'q. Ozgina bundan buyog'iga qo'llab-quvvatlab tursanglar, biza full comeback bo'lganmiz. Обязательно obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Obuna bo'lish ham o'rtoqlar. Hammanglarga rahmat kattakon.